İqlim o'zgarishlar natijasida hatto qish va bahor mavsumlarda ham yog'ingarchiliklar kamayib boryapti. Suvni tejamkor usullari bilan ekin ekib mahsulot yetishtirish qishloq xo'jaligida ustuvor masalaga aylangan. Bu hatto lalmi yerlarda ham tatbiq etilmoqda. Masalan, Yangiobodda ilg'or innovatsion usullar yordamida suv tejovchi texnologiyalar joriy etilmoqda. Yangiobod tumani Turkiston molguzar tog' tizmalari bag'rida joylashgan. Asosiy maydoni lalmi yerlardan iborat. Keyingi yillarda bog'dorchilik, meva-sabzavotchilik klasterlar va ishbilarmon tadbirkorlar tashabbusi bilan yaylov yerlar o'zlashtirilib, zamonaviy usuldagi suv tejovchi texnologiyalar amaliyotga joriy etilyapti. Sifat va samaradorligi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Agrosanoat majmuasida nazorat qilish inspeksiyasi xodimlari mutasaddilari nazoratida. Tomchilar suv qarish mana ko'rib turganingizdek juda katta bir yerda ish olib boryapti. Katta 1000 gektarga mo'ljallangan yerlarda tashlandiq yerni o'zlashtirib, mana ko'rganingizdek mana obod qilib, chiroyli qilib, tomchilar suv, yomg'irlar suv qarishlarini joriy qilib qo'yibdi. Bu yerdan ko'rinib turibdiki, bitta maqsad suvni tejash maqsadida. Yog'ingarchilikka, ob-havoga, tabiiy ofatlarga qaramasdan shu narsani nima qilishgan. Yuqori daromad olib, mana hozir bu men sharoitda o'zim tajribamdan kelib chiqib, kami 30-40 sentner bu yerda hosildorlik bor deb bilaman. Xudo xolasa 50-60 keyin boradigan hosildorlik bu yerda bo'lyapti. Hududda faoliyat boshlagan Yangiobod Baxt agroklasteri tomonidan o'tgan yillarda 1000 gektardan ortiq lalmi yerlarga ob-hayot keltirildi. Tashabbuskorning sa'y-harakati bilan 3 ta katta hajmga ega membrana hovuzlar qurilib, 6 ta artezan qudug'i ishga tushirildi. Tomchilatib sug'orish va texnologiyasi yordamida 150 gektardan ziyod maydonda yong'oqzor tashkil qilingan. Klaster a'zolari bu yil 1000 gektar maydonda g'alla parvarishlamoqda. Ahamiyatlisi asosiy maydonlar yomg'irlatib sug'orish texnologiyalari yordami bilan sug'orilmoqda. Bu ko'rsatkich kelgusi yilda 100% ga yetkaziladi.